Abo aka, moshinangiz qanaqa? Chery Tiggo 7 Pro bugungi обзор da. Bro 5 turbo motor, 147 ta ot kuchi, yerdan balandligi 19 sm. O'ziga xos crossover. Tiggo 7 Pro avtomobilimizda bagaj sig'imi 475 litr. Yoqilg'i sarfiga keladigan bo'lsak, shahar ichida 10 ta, shahardan tashqari 6,5. Aralashiga hisoblaydigan bo'lsak, 8 ta yeydi 100 taga. 92-95 yoqilg'i turlaridan bemalol foydalanishingiz mumkin. Aytgancha 0 dan 100 gacha 9 sekundda bemalol chiqib beradi. Bizning manzil Abo aka, qayerda ishlaysiz? Chery Rohat ADMaster Toshkent shahar Qo'yliqdan Rohat urushda o'ng qo'lda joylashganmiz. Ish vaqtimiz ertalabki 9 dan kechki soat 8 gacha. Sizlarni kutib qolamiz.